Qarochi, 2016-yil tugab bormoqda Moskvaga. Biz 2017-yil talaylari boragan ballarda shunga bitta video chaqilyapdiz. Mana qarochi Dior Production muzikalari bizaga postoyanno omad tilaymiz shu balaga. Boshqacha chiqdi mana. Qarochi oxirgisi. Mana. Qarochi 2017 bax omad Qo'yganini eshitilmaydi, o'zbek production ishlaymiz, balaga omad tilaymiz, o'zbekistonni, o'zbekiston xalqini 2017-yil bilan tabriklaymiz. Hayratlar bilan, ura!